Ha? Hey yo bolalar, sizlar bilan Flamero va ko'rib turdinglar, kanalni kech ochdim va mana 1 2 3 4 4 ta video. Bu ikkalasi bir xil video ekan, adashib qo'yibman. 4 dona video qo'yganman kechadan beri. Bugun yana bitta stream qilish niyatim bor. Ya'ni premyera qilaman. Premyera hozir ketyapti. Bu ikkita videoni mani kanalim mana Flamero, mana linki. Ja bo'lmasa nima kuchukcha Flame 13 deb qidirsanglar, pastki chiziqcha bilan albatta, va chiqib keladi. Mana bunday turib hozir rasm ochadi. Xuddi mana bunday turadi. Kirasizlar, подписка ni bosasizlar va bu ссылка ga kirsanglar, mana birinchi kanalim va bu Telegram kanalim. Mana birinchi kanalimni ko'rsataman. Nimaga ko'rsatmayapti? Ha. Chunki youtube.com ikki marta bo'lib ketdi. Uzr. Ana. Sizlarda bitta bo'lsa kerak, adashmasam. Shunaqaroq. Ja bo'lmasa to'g'rilab olasizlar. Mana birinchi kanalim. 141 ta подписчик im bor. Подписаться ni bittirib qo'yamiz. Mana. Bundan 3 marta video chiqarganman. Video. Bu u kanaldagi video. Buni ham bu yerga ham qo'yganman. Bu eng eski videom, bu ham eskiroq videom. Короче, shunday. Mana youtube.com ga kirasizlar. Studioga emas. Короче, sizlar telefonda bo'lsanglar, telefonda, kompyuterda bo'lsa, kompyuterda, televizorda bo'lsanglar ham ko'rsataman. Qaranglar. Shunda kelasizlar. Necha minut bo'ldi? 2 minut, yaxshi. Kelasizlar shunday. Telefonda bo'lsanglar ham mana bu yerda qidiruv chiqadi. Qidiruv bo'lsanglar, agar televizor bo'lsanglar, bu yerda qidiruv chiqadi, bilasizlar. Shuni bitta bosasizlar qidiruvni va yozasizlar. Mana bunday Flamero, yo. Flame 13. Mana xuddi mana shunaqa yozinglar va enter knopkasini bossanglar. Mana kanalim chiqib keladi. Yo'q, bu emas. Uzr, ana bu yerga kuchukcha qo'yish esimdan chiqibdi. Kuchukchani qoldirmanglar. Mana kuchukcha bilan yozsanglar, mana akkauntim chiqib keladi. Ustiga bitta bosasizlar. Va mana shuncha videosi bor. Bo'ldi, bu emaslar uchun harakat lekin. Xo'p, hozir bu videoni ham YouTube'ga joylayman. Hammaga xayr. Ko'rganlar uchun.